Futbol ular uchun oddiy o'yin emas, hayotdan ham ustunroq umrga aylangan spektakldir. Millionlab muxlislarning ruhiyatini ko'taruvchi, futbol darajasini yanada yuksakka ko'targuvchi san'at turidir. Messi va Dybala, Neymar va Coutinho, Suarez va Cavani, Sanchez va Vidal, James va Cuadrado kabi mega qahramonlar o'rtasidagi shiddatli to'qnashuvlarning bu galgi manzili Copa America turniri. 2019 yilgi turnir Janubiy Amerikaga tog'lik qilib, musobaqaga Osiyo Kubogi finalchilari Qatar hamda Yaponiya ham qo'shildi. Jo'g'rafiy hudud kattarmoqda. Janubiy Amerika qit'asi vakillari ishtirokidagi 46-chi musobaqa bu safar yuqori darajada o'tkazilishiga shubha yo'q. Sababi 14 iyundan 7 iyulga qadar davom etadigan yulduzlar shousini siz azizlar Sport telekanali orqali tomosha qilishingiz mumkin. Yo'q, mumkin emas. Tomosha qilishingiz lozim. Axir oltin to'p sohibini ham aniqlab beruvchi ajoyib shouni o'tkazib yuborish mumkinmi? Sport telekanalida kuzating. Copa America 2019.